Assalomu alaykum, hurmatli aka-uka, opa-singillar. Oxirgi paytda YouTube'da soch-soqol chiqaradigan minoxidil reklamasi ko'payib ketdi. Shaxsan men shu fermada 6 oydan beri ishlayman. To'ra soqolimga surtdim, doridan shu darajaga yetib keldim. Mana ko'rib turibsiz, shu darajaga yetib keldi. Sochim ham to'kilayotgandi, minoxidil doridan foydalanishni boshladim. 2 oyda mashinchalik bo'ldi. Mana effektini ko'rib turibsizlar. Mana joyim kalidi, effekti mana shulardan birinchi o'rinni tukchalar hosil qilib, normalli bo'ldi mana sochim. Ko'rib turibsizlar sochimni. Mana shu joylarimga yana 3 oy minoxidil surtsam, qalin bo'lib chiqadi, mana shu joy to'ladi. Hammamiz ham musofir joyga pul ishlagan kelganmiz. Bir-birimizni aldash to'g'ri kelmaydi. Minoxidilni shaxsan o'zim ishlatib ko'rdim. Sochsa qolimni foydasi bo'lgani uchun videoga chiqib, ba'zi bir ikkilanib turgan klientlarga tushuntiryapman. Men Moskvada dostavkada ishlayman. Agar siz Moskvada bo'lsangiz, Libol metroga zakaz qiling, olib borib beraman. Sochsa qolingizning ahvolini ko'rib, nech kurs lichina ketishini aytaman va qanaqa foydalanish tushuntirib beraman. Salom azizlar, siz ma'lumotlar bazasidasiz. Shubhasiz Yaponiya ajoyib mamlakat. Ko'p insonlar uchun orzular mamlakati. U ko'plab dunyoviy reytinglarda yetakchilik qiladi. U yerda juda yaxshi tibbiyot va yaxshi ta'lim sistemasi va yana juda past darajadagi qonunbuzarlik. Hatto bunday bir qarashda ideal mamlakatda ham o'zining qorong'u tomonlari mavjud. Agar shunday atash mumkin bo'lsa, uning rivojlanish, ekonomik, texnologik parvozining yon effektlari mavjud. Yaponlar orasida borgan sari tirik qizlarning o'rniga ularning qo'g'irchoq nusxalarini tanlash odat bo'lib bormoqda. Bunday jonsiz dugonalar ularga vaqt ajratishni talab qilmaydi. Gullar va sovg'alarga shama qilishmaydi. Biror nima bo'lib qolsa, hech qayerga ketib qolishmaydi. Hayot maydonining qisqarishi va shaxsiy hayotga vaqt qoldirmaydigan aqlga sig'mas ish grafiklari yaponlarga uy hayvonini saqlab olishga imkon bermaydi. Shuning uchun bu yerda yetarlicha g'alati uy hayvonlarini ijaraga olish xizmati gullab yashnamoqda. Pullik muloqot yapon jamiyatidagi yana bir qayg'uli jihatdir. Katta hajmdagi ish, doimiy stress, ishga ko'milish, hislarni ichga yutish, shaxsiy hayotni qurishga vaqt yetishmasligi va boshqalar yaponlarni inzyokasay, pullik uchrashuvga tayyor juda yolg'iz insonlarga aylantiradi. Bu xizmat yoqimtoy qizlar bilan yoqimli suhbat va biror joyga aylanishga chiqish imkoniyati uchun naqd pul yoki sovg'alar bilan haq to'lashni o'z ichiga oladi. Qo'g'irchoq qizlar va pullik uchrashuvlardan tashqari, yaponlar qalbiy munosabatlarning yana bir variantini o'ylab topishgan. Bu virtual munosabatlardir. Bu borada ular shunchalik uzoq kirib borishdiki, ular tez-tez mavjud bo'lmagan xonimlar bilan butun boshli aloqani uyushtirishadi. Gullar, sovg'alar inom qilishadi, ularni rashk qilishadi va ular bilan nikohdan o'tishadi. Bunday to'y marosimlari uchun Yaponiyada hatto maxsus muassasa ham mavjud. Sun'iy munosabatlarda ayollar erkaklardan qolishmaydi. Shunday butun Yaponiya bo'ylab maxsus host klublar mavjud. U yerga latofatli jins vakillari yoqimtoy yigitlardan ular qanday go'zal va latofatli ekanliklarini eshitish uchun kelishadi. Va yakunga tasavvur qilish mumkin bo'lgan eng bema'ni holat. Juda qimmat, soatiga taxminan $700 turadigan ijaraga oila. Bu super taniqli xizmat istalgan yaponga haftada bir necha soat o'zini oilali insondek his qilish imkonini beradi. Xizmat og'ir ish kunidan so'ng sizni uyda kutib olishi va dam olish kunlari bog' bo'ylab siz bilan aylanishi mumkin bo'lgan rafiqa va bolalarni ijaraga olishni o'z ichiga oladi. Xullas, tarifga mos istalgan oilaviy yumushni bu xizmat o'zida mujassam etadi. Shu bilan rolik o'z nihoyasiga yetadi. Videoni baholashni unutmang va albatta kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.